Abi yine so'rashdi. Xotirani tiklash, ko'p narsa esimizdan chiqib qolyapti, shunga bir anaqada aytib o'tsalar deb so'rashdi. O'shanga bir tabiiy Xotirani dorilar. tiklashga bu ko'p narsalar var. Ulardan bittasi yotishdan oldin ikki tane vaqtda asalni olinadi. Qimirlamasdan tilini tegib shimib yotiladi. Bu asal birinchi miyaga chiqadi. Ko'z ravshan qiladi uchun, ikkinchi yuragi baxtli qiladi. O'sha odamga chi yetib bormaydi. Uni ikkinchisi zanjabil. Nahotda zanjabilni ovqatdan keyin nonushtadan keyin shimiladi to peshingacha. Peshingacha shimiladi de uni suv yutiladi. Ha, o'zi O'zi tuflatajin. tufayli shakllandi. Yana buni uchinchisi qalampirmunchoq. Uni ham xuddi nonushtadan keyin bittasi shimiladi. Peshingacha keyin tashlab yuboriladi. U ham tishi maqtam qiladi. Bu rais a'zolar miyani, yuragini, jigarga quvvat beruvchi narsa. To'rtinchisi kundirgi elimi. Ajoyib narsa bu. Kundirgi elimini shunday mashtagini yeyiladi. Mashtagini nosi. U ham juda miyani yaxshi qiladigan narsa. Ham immunitetni oshiradi, erkaklik quvvatini oshiradi, oshqozon yaralarini tuzatadi. Ancha ishi bor buni. Inshaalloh. Abi yana so'rashdi. Xotirani tiklash, ko'p narsa esimizdan chiqib qolyapti. Shunga bir anaqada aytib o'tsalar deb so'rashdi. O'shanga bir tabiiy Xotirani dorilar. tiklashga bu ko'p narsalar var. Ulardan bittasi yotishdan oldin ikki tane vaqtda asalni olinadi. Qimirlamasdan tilini tegib shimib yotiladi. Bu asal birinchi miyaga chiqadi. Ko'z ravshan qiladi uchun, ikkinchi yuragi baxtli qiladi. O'sha odamga chi yetib bormaydi. Uni ikkinchisi zanjabil. Nahotda zanjabilni ovqatdan keyin nonushtadan keyin shimiladi to peshingacha. Peshingacha shimiladi de uni suv yutiladi. Ha, o'zi tuflatajin. O'zi tufayli shakllandi. Yana buni uchinchisi qalampirmunchoq. Uni ham xuddi nonushtadan keyin bittasi shimiladi. Peshingacha keyin tashlab yuboriladi. U ham tishi maqtam qiladi. Bu rais a'zolar miyani, yuragini, jigarga quvvat beruvchi narsa. To'rtinchisi kundirgi elimi. Ajoyib narsa bu. Kundirgi elimini shunday mashtagini yeyiladi. Mashtagini nosi. U ham juda miyani yaxshi qiladigan narsa. Ham immunitetni oshiradi, erkaklik quvvatini oshiradi, oshqozon yaralarini tuzatadi. Ancha ishi bor buni. Inshaalloh. Abi yana so'rashdi. Xotirani tiklash, ko'p narsa esimizdan chiqib qolyapti. Shunga bir anaqada aytib o'tsalar deb so'rashdi. O'shanga bir tabiiy Xotirani dorilar. tiklashga bu ko'p narsalar var. Ulardan bittasi yotishdan oldin ikki tane vaqtda asalni olinadi. Qimirlamasdan tilini tegib shimib yotiladi. Bu asal birinchi miyaga chiqadi. Ko'z ravshan qiladi uchun, ikkinchi yuragi baxtli qiladi. O'sha odamga chi yetib bormaydi. Uni ikkinchisi zanjabil. Nahotda zanjabilni ovqatdan keyin nonushtadan keyin shimiladi to peshingacha. Peshingacha shimiladi de uni suv yutiladi. Ha, o'zi tuflatajin. O'zi tufayli shakllandi. Yana buni uchinchisi qalampirmunchoq. Uni ham xuddi nonushtadan keyin bittasi shimiladi. Peshingacha keyin tashlab yuboriladi. U ham tishi maqtam qiladi. Bu rais a'zolar miyani, yuragini, jigarga quvvat beruvchi narsa. To'rtinchisi kundirgi elimi. Ajoyib narsa bu. Kundirgi elimini shunday mashtagini yeyiladi. Mashtagini nosi. U ham juda miyani yaxshi qiladigan narsa. Ham immunitetni oshiradi, erkaklik quvvatini oshiradi, oshqozon yaralarini tuzatadi. Ancha ishi bor buni. Inshaalloh. Abi yana so'rashdi. Xotirani tiklash, ko'p narsa esimizdan chiqib qolyapti. Shunga bir anaqada aytib o'tsalar deb so'rashdi. O'shanga bir tabiiy Xotirani dorilar. tiklashga bu ko'p narsalar var. Ulardan bittasi yotishdan oldin ikki tane vaqtda asalni olinadi.
amallamasdan tilini tegib shimni yotiladi. Bu asal birinchi miyaga chiqadi, ko'z ro'shan qiladi, uchun ikkinchi yuragi baxt qiladi. O'sha odamga chi yetib bormaydi. Uni ikkinchisi zanjabil. Nohatda zanjabilni ovqatdan keyin nonushtadan keyin shimiladi to peshingacha. Peshingacha shimiladi, uni suv yutiladi. O'zi tuflatadi. O'zi tuflatib ishlanadi. Yana buni uchinchisi qalampirmijon. Uni ham xuddi nonushtadan keyin bittasi shimiladi. Peshingacha keyin tashlab yuboriladi. U ham tishi maqtan qiladi. Bu rais a'zolar miyani, yuragini, jigarini quvvat beruvchi narsa. To'rtinchisi kundir yelimi. Bu ajoyib narsa bu. Kundir yelimi ham shunda mashtagini yeyiladi. Mashtagini nonushtada. U ham juda miyani yaxshi qiladigan narsa. Ham immunitetni oshiradi, erkaklik quvvatini oshiradi, oshqozon yaralarini tuzatadi. Ancha ishi bor buni. Hop, yana so'rashdi. Mana xotirani tiklash, ko'p narsa esimizdan chiqib qolyapti. Shunga bir anaqada yetib o'tsalar deb so'rashdi. O'shanga bir tabiiy xotirani tiklashga bu ko'p narsalar bor. Ulardan bittasi yotishdan oldin ikkita nohatda asalni olinadi. Qimillamasdan tilini tegib shimni yotiladi. Bu asal birinchi miyaga chiqadi, ko'z ro'shan qiladi, uchun ikkinchi yuragi baxt qiladi. O'sha odamga chi yetib bormaydi. Uni ikkinchisi zanjabil. Nohatda zanjabilni ovqatdan keyin nonushtadan keyin shimiladi to peshingacha. Peshingacha shimiladi, uni suv yutiladi. O'zi tuflatadi. O'zi tuflatib ishlanadi. Yana buni uchinchisi qalampirmijon. Uni ham xuddi nonushtadan keyin bittasi shimiladi. Peshingacha keyin tashlab yuboriladi. U ham tishi maqtan qiladi. Bu rais a'zolar miyani, yuragini, jigarini quvvat beruvchi narsa. To'rtinchisi kundir yelimi. Bu ajoyib narsa bu. Kundir yelimi ham shunda mashtagini yeyiladi. Mashtagini nonushtada. U ham juda miyani yaxshi qiladigan narsa. Ham immunitetni oshiradi, erkaklik quvvatini oshiradi, oshqozon yaralarini tuzatadi. Ancha ishi bor buni.